Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar. Mana bugun haftaning shanba kuni, bugun xudo xolasa 14 sentyabr 2024 yil biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Jamshid ukamizning qo'rolariga ham biz akalar taniganlar bor, uni arzonchi. Lekin obunachilar laykni bosib turinglar, qo'zini arzon qilib beraman. Zo'rlaridan akalar, qo'zini eng zo'ridan olib keladi haqiqatan, har doim. Pachag'idan ham kelib qolmaydi, arzon sotib yuboraman. Arzonroq bo'lsa ham pachag'idan ham deb bo'lmaydi. Zo'rini sifatlini olib keladi. Xudo xolosa keyingi zo'rlariga yanaga obshi soni 80 nechta? 86 ta. 86 ta. Qayerda keldi bular? Tojikiston aka. Tojikiston O'ratepa. Tojikiston O'ratepani qo'chqorlari aka. Juda tanali qo'ylar kelibdi, yelkali. Tanasi katta qo'ylar kelibdi. Shular chiroyli siyonga qilib beramiz. Voy bas qo'llab-quvvatlab yaqinlarga atmet kelib turasizlar. Xudo xolosa 3 partiya qo'y bor. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Kelib ko'rib savdolashib olib ketaverasizlar akalar, tushib beradi hammasini, kami bor aytgan narxlardan tushib beriladi inshaalloh. Hamshidbek, xudo xolosa aka, qo'ldan kelgan nechta bu bular endi, xudo xolosa 30 ta aka, 30 ta soni, soni 30 dona, hammasi qo'chqor, hammasi qo'chqor, hammasi qo'chqor, sog'lom qo'ylar, semiz ekan-a qo'ylar, qo'ylar o'zlariga aka, mana qarang tirsilayaptimi chonovlar, yemini yeb turgan qo'zlar hammasi yemigan, ancha semiz ekan bu qo'ylaringiz. Mana qo'yni qarang, mana akalar bular qassob akalarni juda yaxshi biladida, bu sig'ini semirganini gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ylarini yoshi qanaqa bo'ladi, yosh oyligi? 9 oy 10 oylik aka. 9 10 oylik. Ha, bo'ylarini o'lchab shuni ko'rsatib ketamiz aka, birodar. Bo'ldi. Yem yeb turgan qo'ylar ekan akalar. Qani 80 qayda turibdi, mayda turibdi, 82, 83 atrofida ekan. Endi ko'z ta'minda aka. O'rtachasi. Yo'g'onligini qarang mana shuni. Go'shtni ham yorsa kerak mana shular. Kam dumba sir go'sht qo'ydimi? Mana kerak 77, 78, 79 ga yaqin ekan. Qo'chqorlar aka. Ekishdan o'lchab-o'lchab qo'yaq. 75 dan baland ekan-da. Ha, hatto turjam 75 ustida aka. Mana kerak 80 metr turibdi, ko'ryapsizlar. Sizlar hisob kitob chiqarib olasizlar. 80 plus minus deb ketilaveradi aka. Ha, 80 plus minus ekan. Birinchi partiya. Bitta o'tkazib ko'rsating. Jamshid, bular narxida endi gap aka. Narxini yengil qilib beraman aka. Qancha qilib berasiz? Xudo xolosa aka. Hammasini bir joyga olsa. Obunachilar. 30 ta aka. Ha. Yemoq ichmoqga xudo xolosa bir hafta kafolati bor. Jonaga garantiya yo'q, har doimgidek. Dasturga xizmatlari bor, Samarqandgacha yetkazib beramiz chiroyliq. Aha. 30 tasini olsin, 3,5, 30, 33 ham yo'q aka. 32 dan yetkazib beraman aka. 3200 dan. 3200 ming so'm aka. 3200 dan. Ha, o'chirlar ko'ring. Qo'ylar ham semiz akalar, go'shtini ham yorsa kerak bular och turishiga ham. Ha, 35 kilo bora go'sht oldi, ha? Shunaqa chiqib qolsa kerak aka. Ha, xudo xolosa. 32, 33, 35 kilo go'sht yog'i bora kerak qo'ylar. Semizda yo'g'on olmagan keyin. Yem oldida orisib turgan. 3 milliondan bo'lmaydimi? Yo'q, 3 milliondan. Bir joyga. 3 milliondan bo'lsa bering, o'g'lim, kelinlar ham kelibdi, erib talabda mana. Ha, akalar ham kelishdi hozir. Nima deysiz? Yo'q, ajoyib. 31 dancha. 31 dancha. 31,5 dan qilib bersak 50 million. Yarmiga nima bor? Xudo xolosa. 31 dan bering. Qorin rasa to'yapti degan akalar qo'yilardi. Tavsiya qilaman akalar, kelaverasa o'ta sog'lom qo'ylar ekan. Qo'chqorlikka ham yarab qo'yibdi oldi, qo'chqorlikka ham yarab qolibdi oldi. Ha, qo'yga qo'shxona ham ikkita bor, qo'zini ushlagin. Ungachdan qo'zini ko'ring, rangini ko'ring. Bir dona yagona ekan bizni ham. Mana shuni tarbiyalasa xudo xolosa bir yildan keyin. Bering hammasini 31 dan. Dastlabkasi bilan. Hoca aka, o'zi yo'lidan qaytdim, bilasiz, kanalimiz u tortish qo'yilmaydi aka. Gap so'z yo'q, telefon qilsin, o'tib beraman aka. O'tib berasiz, 31,5 dan. Chiroyli qilib o'tib beraman aka. 30 tasini bir joyga olaman uka, menga jo'natib berdingizda chiroyli ukollardan qildirib qo'ydim aka. Sog'lom ekan o'zi. Xudo xolosa, bir emlashdan qildirib qo'ydik. Dardi bo'lsa bunaqa yetolmaydi bu. Tagi chotlarini orasidan to'lib ketdi bularni. Ko'shlari, bo'yni ham to'lib ketgan akalar. Ming maqtagan bilan kelib ko'rgan yaxshi. Imkon bo'lsa kelib ko'ringlar mana. O'ta tez semiribdi mana shu qo'y, ha? To'shni qarang mana. To'xtab turingda. Moda suyak emas ekan, uni qarang, go'sht uni qarang, yumshoq. Mashallah. Taqaloq qopdi-yu, ha? 35 kilo oshib go'sht yo'q. O'tkazaveradi, xudo xolosa. Haddush tavsiya qilaman aka, kelaverasa zo'rlari kelib haqiqatdan ham. Zo'rini zo'r deyish kerakman. Birodarlar mana keyingilari, shu go'zallari ikkinchi partiyada ekan akalar. Qo'chqorlarga bitta layk bosib qo'yinglar mana. Sifatni qarang jonob, dumbani uzunligini qarang, uzunligini bularni. Nechta bu soni? Bu soni 34 ta aka.
34'te. Mana qo'chqor aka, uzunligini qarang, qo'chqordi. Necha oylik bular? 10 oylik bormi, Jamshid bek? Shunaqa aka. Shu zo'rlar ekan, ha? Jonovor. Zo'rlar qo'zini aka. 80 chiqadi bular ham indami, ha? Bo'yimi? Ha. Xotirjam, yana bir o'lchab ko'ramiz aka. 80 plus minus da bular ham akalar. 80dan kichikroq ham bo'lishi mumkin, 80dan balandi ham bor buning ichida. Qo'zlar. Qo'ylar qani, bitta 40 bo'lgan ekan, shu zo'r bo'lib qopti jonovorni. Yemini yeb turgan. Bitta qaraganda odam yana ikkinchi marta qaraydigan holatga kelibdi-da qo'ylar. Ha. O'ta go'zal holatda. Boqqanga rahmat. Shu darajaga boqishni o'zi bo'lmaydi akalar. Ancha mehnat bor. Shu holatga kelguncha ancha mehnat bor akalar buni. Oltoy ko'tiga qarab, o'sha yemlab. Boqqan odam yaxshi tushunadi. Bu ko'pchilik kommentariyada yozaveradi-yu, lekin buni aytaydi ancha mehnat bor akalar. Xo'p, bir yil umri o'tadi bitta odamda aka. Ha. Gap yo'q. Qanchadan qilib beramiz bular Jamshidbek? Bular narxini aka. Bular ham 80 plus minusga deb o'lchash shart emas. O'lchab tashlanadi. O'lchab ham qo'yaman. Mana shu 80 dan baland chiqsa kerak bu. 80 dan baland. Oyog'ingni jupqichi jonivor. Ana shunday. Ana shunday. Mana 80 akalar yelkada qolib ketyapti. Qarang, necha chiqyapti? 86 deylik, 85 ham deylik mana. Ha, aka, shunaqa. Hech qo'ylar zo'r aka. 80 plus ham chiqorsa kerak. Kashtanni qarang, rangini qarang buni, rangini. Ana bu 80 ham yetta qolib ketyapti akalar. 80 qo'ylar zo'r ekan haqiqatdan. Jamshidbek qancha bular mana? 34 ta dedingizmi? 34 ta aka. Mashalloh. Ana. To'shlarini qarang bular. Juda kelishgan ekan-a. Dumbalar ham razrezlari ham haligi yopmagan ekan. Qurtlab ketadigandan emas ekan. Ana. Istayotam. Bir bo'ylarini o'lchab qo'yib buni ham. O'lchamasa ham bo'lar edi. Mayli 80 dan oshiqsa ham 80 metrda qolib ketyapti-yu. Ha, 80 dan past bo'lsa ketsin. Xo'p, aka, narxini yengil qilib beraman. Qancha qilib beraman Jamshidbek? Yo'lida qilib. Yo'lida aytaymi? 33 dan qilib beraman aka. 34tasini olsa. Zo'r, yaxshi. 3 million 300 ming so'mdan akalar. Qo'ylar yemagan, yaxshigina qaror bo'lgan akalar qo'ylarga. 3 million 300 ming so'mdan 34tasini olsa, olib berasiz buni ham. Xayri bor aka, o'tib beraman. Xayri bor. Ana endi mana shular 32dan bersangiz bo'laveradi. Nima deysiz? Kulmang. 3 million 800 dan arz bo'ladimi? Go'sht yog'igan to'g'ri keladi. O'shanda 120 mingdan bo'lsa ham 31 kilo 32 kilo go'shtni kesam bog'da. Endi ko'p keladi-yu, ko'pi. Buning ichida 35 kilolar bor ekan. Endi ko'proq aka, buni Endi bu asosan tish buzgandan keyin toshni yana ham bosib yuboradi-da bular. Shunday ekan, sifatiga bo'la olingan bu. Endi buni olib chiqib to'ymaydi-yu, buni anaqa jonivor. Mashalloh. Mashalloh, vobshe zo'r qo'chqor. Jamshid, nima dedingiz? Tortishmaylik 3 million 200 dan. Hammasini bir kishi olsa. Bo'ldi aka, telefon qilsa ishini bitiraman aka. Gap so'zi 34tasini bir joyga olsin. 3 million 200 dan ket. Akalar, tishimiz yaqinda orada tishimizadi mashinalar. Tishimizga yaqin shishaklar baravar bo'lib ketgan jonivorlar. Vesi ham, nima deydi, semizligi ham, xudo xolosa kuchli qo'zlar ekan. Qo'chqorlar. Tavsiya qilaman birodarlarga. Mana uni qarang, tullaganini. Juda chiroyli qo'chqorlar ekan. Inshaalloh nasib qilsa hammamiz shunaqa qilardan. Qaysini dumbasini ko'rsatay akalar, qarang, tikka tikka hammasi. Yarmini bo'lib olsam ketaveradimi? Ketaveradi aka. Tanlov bo'lmasa bo'ldi. Tanlovga kelishamiz. Tanlovga kelishinglar. Bitta olis savdo xonasi chiroyli qilib, shunaqa ol dunyo pul olib ketmaydi aka. 50 100 ming qabaqa o'ynab chiroyli qilib. 3-4 ming qo'shib olmaysizmi axir? Ha, yo'q. 33dan tanlov bo'laveradi aka. Ha, gap yo'q. 3 million 300 dan tanlov bo'laveradi aka. Akalar mana qo'chqorni qarang. Qo'chqorlar haqiqatan sifati zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Ular nasib qilsin bizga aynan qo'ylar boqish akalar. Qo'zlar zo'r, sifatni qarang, chiroyligini. Garbonoslar ham chiroyli ekan. Oldi yelka keng, beli bilan bir xilda ketgan. Oson emas akalar. Qo'yaman degan odamga yemga o'zi yem yeb turgan, o'zi 3 to'roydan bo'ldi. Buni turibdi-yu. Oson emas akalar, boqish. Boqadi, bo'ldi, tayyor xudo xolos. Mol bilan qo'y boqib yurgan odam hech qachon nima deydi, negativ fikr yozmaydi. Tushunadi, o'zi biladi o'zi. Buni mehnat qanaqa bo'lganini yaxshi biladi. Gap yo'q, yaxshi fikr yozib qo'yinglar, inshaalloh hammamizga nasib qilsin, Alloh barakasini bersin. 3 million 200 ming so'mdan akalar ketdi mana. Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beradi. Hammasini olsangiz. Kelishasizlar agar bitta ikkita olganga o'sha gap. 1-2 ming qanaqa bo'ladi xolos. Unaqa 400 ming 500 ming qo'shib olmaydi. Mana shu joylarni zapis qilib olib kelaverasiz mana shuni. Anaqa odatimiz yo'q aka. Xotirjam bo'lsin. Gap yo'q. 3-chi partiyamiz akalar, bular ham o'ta semiz ekan. Qo'ylar haqiqatan yemonov. Akalar semizligini ana maytdan bilsa bo'ladi, qarang. Mana uni qarang. Qassob akalarimiz aka chotni orasini ko'rsatingmi, o'shanga qarab olamiz deydi. Men o'shanga ko'rsatyapman akalar, ya'ni noto'g'ri tushunmanglar. Mayt yog' bosib ketadi ekan, mana. Buqalarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Chotni orasi to'lib ketadi. O'sha qo'y protsentni yaxshi beradi deyishadi. Endi o'sha qassob akalarimiz iltimoslarini nima qilib qo'yapmiz, mana. Qo'ylar, nechta buni soni? Buni soni 22 ta aka. Mana qarang, mana akalar. Maytlar to'lib qo'ygan mana.
Son 22 ta. Endi ortib turgan oldida, xudo xolasa. Semiz qo'zlar ekan. Semiz ekan qo'zlar, haqiqatda semiz. Boqqan odam o'zi ziyon qilmaydi xudo. Dalshi boqsa, agar mana shu etni ushlab kelsa, tishimiz bo'lgandan keyin qattiq ko'paysa, voydat tegiz o'rarlari. Qancha qilib beramiz buni? Jamshidbek. Narxini. O'tkazib bersangiz, o'zingiz olib, bu safar 31 dan ketaveradi. 22 ta son ayatda ekan. Juda chiroyli-da. Juda zo'r-da. Kamdim bastan kela mana. Ko'chlar to'liq bo'ldi. Ochqalarda xolos, hammasi zo'r. Birata puchi yo'q. Qo'ylarga pretenziya yo'q, gram zo'r semirgan. Yaxshi qarovda bo'lgan ekan qo'ylar. Qarovda zo'r bergan xudo xolosa. Bizni obam qarovda chiroyli qilib boqsa aka. 31 deyapsizmi? 3 million 100 ming so'm. Toppa to'g'ri qilib qo'yaverak, shunday ketadi. Toppa to'g'ri 3 milliondan bo'lsa 30 kg go'shti puli bo'ladi. 29 kg shunaqa go'shti emas bo'ladi. Endi buni aslida o'zi go'shoqqa nima qilib? Soni 22 ta aka. So'ymaydi-yu. Lekin o'sha go'shoqqa sal to'g'ri kelib qolsa, olgan odam foyda qiladi o'shanda. Bo'ladimi? Xudo xolasa o'zi foyda qiladigan. 3 milliondan bo'ladimi? Bor buni aka. Evet, aka 31 dan berishaversam, gapsiz yo'q, xayr qilib beraman aka. Yo'q, xayr qilib berasiz, qilib berishga hammasini aytganingiz sotmaysiz. Kelgan odam baribir odamni yuz issiq. Kelib baribir tushadi, narx baribir nima bo'ladi? 3 milliondan nima deysiz? Bo'ldi aka, telefon qilasiz, ishni bitiraman xudo xolasa aka. 3 milliondan berasizmi? Olaman deysiz aka. Beraman, gapsiz yo'q aka. Bo'ldi, aka. 3 milliondan kelar mana. Hammasini olganga ketdi mana. Sog'lom ekan qo'ylar, yo'tali, burni oqqani, bir nuqsoni bor yo'q ekan, xudo xolasa. Kelib ko'rib olaveringiz. Uyingizga olib borganda kela olmasangiz, borganda bitta-bitta ko'rib olsangiz ham bo'laveradi. Inshaalloh. Mana qo'ylar xudo xolasa hammasini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Qo'ylar zo'r. Oldidan ham o'yinchi, oldiga o'tsangiz baqa qarab oladi-da. Shuning uchun ko'proq orqasidan olishga harakat qilamiz. Mana oldidan. Oldidan ko'rsatib qo'yaveramiz aka, mana. Qo'ylar hammasi xudo xolasa yaxshi qo'ylar. Yem yeb turgan qo'ylar. Ichida mana bunaqasidan chiqib qoladi. Shusti desa. Nomerni ayting. Nomerlar 88 lik. 88 lik. 623. 623. 8080. 8080. 93 lik. 93 lik. 045. 045. 5045. 5045. Xotirjam telefon qilishaveradi. Telefon qilaverasizlar akalar, adenni video qilib. Yana bitta gap aka, musofirdan akalar telefon qilsa xayr qilib beraman aka. Bitta 2 ta, 3 ta, 5 ta olsa cho'tki qo'yib beraman aka. Xudo xolasa. Akalar bo'yini o'lchab tashlab beryapmiz. Qo'ydi katta ko'rsatyapsiz. Oldidan olmayapsiz. Har xil negativlar yozilyapti. Negativ emas endi. Nima deydi? Shunaqa nimalar yozilyapti kommentariyalar. Akalar bo'yini o'lchab ko'rsatib beryapmiz. Endi buni qanaqa yana u katta bo'lib qolishi mumkin. 80 deyaptimi o'g'ildi? O'sha 80 chiqadi o'sha qo'y. Metrda o'lchaysiz. Uyingizga borganda o'sha labiz beradi sizga. 5 ta qo'y ketyapti aka sizga. Bo'yi 77 78 dan ekan deydi. Borganda o'lchab oling. 77 78 chiqmasa qaytarib yuboring. Mana shunaqa har bir videoda aytib ketyapmiz. Ana shunaqa qilib endi kela olmaganlar shunaqa qilib kelishib olyaptida barakasini qilib. Agar imkon bo'lsa kelib olganga yetmaydi o'zi. Aslida aka. Aslida. Shu akalar, sog' bo'ylar, hammani ishlariga Alloh baraka bersin, ko'rishguncha.